Uyda ham bormi? Ana shunaqa ish, nima, mol hol. Kichkina bolasi qoldi mana. Mana bu mening o'jakcham. Obunachilar, iltimos, obuna bosib ketamiz. Iltimos, mana. Yuvosh bu mana. Ko'rdingiz? Uni endi yechamiz. Chu, chu. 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 Obunachilar, assalomu alaykum. Mana bu videoda qatnashganman. Layk bosib, подписка bo'lib qo'yinglar, shuncha mehnatga от души. Mana. Shuncha qishloq joyda bizlar. Xonajimizni azizlashib ko'ryapti. Hozir o'ladi bu vacha, o'ladi. Bugun o'lim bo'ladi, o'limi. O'lim bo'ladi. Oy! Tush pastga, tush pastga. Pacha tush. O'libdi. Boqmon, boqmon tepada. Boqmon. Harom qiliq aytma obunachilarimga. Bu yerda qizlarim ko'radi. Qara, satildagi lagandagi suvni to'k. Ey, nima? Bitta olib. Ha, satilga solgin, satildagini, satilga sol, satilga. Mana bugun yaqqol obunachilar jonli efir aytaman bu kechasi. Ana xo'jakcham, men, ukam, ibi hamma suv yerga to'ksanda. Hammadan bo'lam. Hozir biza baliqqa ketamiz. Uradi, uradi uka, uradi. Suv ichyapti. Suv ichyapti. G'unojim bu uka. Suv ichyapti. Mana bu yoqda teraklarimiz bor. Teraklarimiz bor. Teraklarimiz bor. Yana nimangiz bor? Men tog'ga chiqdim. Tog'da tashyapmanmi? Rahmat. Sog' bo'lasizlar obunachilar. Dubl.